Samarqandga dor бесплатный доставка qilib bera olasizmi? Beramiz. Arzon ham qilib berasizmi? Arzon ham qilib beramiz. Gap gappi. Narxlarni bomba qilib beramiz. Bir donasi ham Samarqandga dor Beramiz. Бесплатный. Бесплатный. Bo'yningizda olib borib berish. Olib borib beraman. Uyiga olib borib beramiz. 1 million zakolat tashlaydi, uyida pulini olamiz. Assalomu alaykum. Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, qora ola g'o'najin ishqibozlari, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Kallelin больница sini orqa tomonidamiz. Nizomli akamning xonadonida sotiladigan, qaranglar, qora ola g'o'najinlarning gullaridan. Buni ichida bo'g'asi bori ham bor, akalar. Undan tashqari bittagina bola sigirimiz ham bor. Jami 11 bosh, adashmasam 11 bosh. Shularni e'tiborlaringga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningiz o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki подписка ni bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Videoda oxirida ko'ringlar, Xudo xohlasa hamma uchun manfaatli bo'ladi. Akamizga tirikchilik 3-4 so'm foydalansa, Xudo xohlasa sotishadi. Mana bu sigirni ham sog'ib ko'rsatib beramiz. Akalar, bu yonida bola, qornida 4 oylik bolasi bor. Inshaalloh doktor ko'rgan. Javob. Akalar, video 11 21 aprel 2025 yil hafta kuniga dushanba. Tirs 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 sotiladi, aka, Xudo xohlasa. Hammasini sotamiz. Assalomu alaykum, Chimyon obunachilari. Jamoldan yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Bor baraka, Omonmisiz? sotaylik mollarni. Sotasiz. Inshaalloh sotiladi. Xohlasa mana bir boshdan tanishtiramiz. Akalar, mana bo'ylardan qaranglar, terilgan xonajinlar, qaranglar. Ena boladan tashqari necha bosh ekan? 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta. Ena boladan tashqari. Mana sariqlar qarang, jonivorni qarang, mana sarig'ida. Masho bo'lar ekan, ha, shunaqasini olib kelsam, ey. Qarang, mana u ham zo'r ekan, mana ham oyoq qo'li uzun. Mana bu ham zo'r ekan, mana. Qarang, mana. Yelinlarni ko'rib olaverasizlar, akalar, Xudo xolasa Uzun. kelajakda yaxshi sigir bo'ladi-da bular. Mana tutamlari zo'r. Qo'limdek. Mana bunisini Buni ko'ring. ko'raylikchi. Ko'ring. Ey, halol. Ano, voy, mashalloh, ko'z tegmas. Bunisi ham zo'r ekan, ha. Akalar, kelib ko'rib olaverasizlar, ardaqasi yo'q. Ha. Pastdan chiqaylikmi, tepadan tushaylikmi? Yo'q, pastdan ketsak, pastdan rivojdan ko'rsatib tanishtirib. Kichkinadan chiqaveramiz, akalar. Aytilgan narx umuman muhim emas, cho'ntakda borini so'raveradi. Siz xafa bo'la, siz aytasiz, biz xafa bo'lmaymiz. So'rashadi, siz ham xafa bo'lmaysiz. Bo'lmaymiz. Cho'ntakda boriga Baraka. Baraka qilib, Alloh baraka bersin avvalo. Baraka toping. Obunachilarimizni olgan odam baraka topsin. Ha. Biz shuncha xursand bo'lamiz. Oluvchini mahoratiga bog'liq. To'ppa-to'g'ri. Aytilgan narx muhim Mana emas. buni qarang. So'rab olishaveradi. Siz Gap yo'q. aytgandek, Xudo xohlasa доставка larni chiroyli qilib Samarqandga bitta bo'lsa ham gap bitta gap. bo'lsa ham olib o'tirib beramiz. Gap gap. Доставка mandan bo'lyapti, qimmat Aytilgan aytmayman. so'z otilgan o'q. Gap yo'q. Bozorga solishtirib ko'rishaveradi, Jamolni. Ko'ringlarchi, qo'nachi. Bo'yi 1,20 плюс минус shuni o'rtasida. Qadrdonlar, 1,15 1,20 ni o'rtasida. Trivazni taniyman nima bunaqalar trivazni. Ovozi to'g'ri. Hayronmizda endi. 280 300 kilo atrofida. 250 bilan 250 desam ozroq aytayotgan turmanu. Akalar, 250 bilan 300 ga to'g'ri deyaveraymi? Ha? Endi tarozi emasmizda, bandamiz, adashamiz. Ammo bo'ylari yaxshi, tutomlari zo'r, oyoqlari yaxshi. Qo'nachi. Istagan tuyoq bu anaqa zotli mol. Yaxshi, qaytaraverasiz. Bundan tashqari juplab juplaymizmi yo bitta bitta ko'rsatamiz? Bitta ko'rsataveraylik ha. Bitta bitta ko'rsataveramiz. Bo'p. Yemog'i, ichmog'i. Narxini tars tars arzon aytib, dang dang aytaverasiz, aka. 15 millionga yetib boradi. 15 million kami bor. Yo, siz yetib boradi. Telefon qilishaveradi. 15 million kam bor, deng, yetib boradi, demak. 15 million telefon qilishsin. Yetib. Tushib gapiring. 15 million so'm telefon qilishsin. 14,5 million telefon qiladi. Ayranini qilib beramiz. 14,5 million telefon Kamini ham qiladi. qilib beramiz. 14,5 million telefon qiladi. 14,5 million telefon qilishsin. Telefon qiladi, kami bor. Kami bor. Men gapirgan gapim umuman muhim emas. Inobatga olmaysizlar gapimni, akalar. Mana, mashalloh. İşte Buni qarang, qani. Buni qarang. To'g'ri, sut yo'nalishida yaxshi sigir bo'ladi. Qochgani hali bor. Hali hozir qochmaydi. Ha, hali hozir qochmaydi bu, ha? Hali hozir qochmaydi bu. to'lib qolgan, xo'p desa ham. Yo, endi ancha o'ssin, o'ssin jicha, ha? Bu 25 endi bizdan olgan odam 1,20 25 mo'ljallayverasizlar, akalar. Shunaqa. Mana shu o'nasi. Nechi pul bu? Yopishtirib. 18,5 million. 17,5 million. 18 millionga. Ketdim, olib borib beramiz. Kami bor. Kami bor, telefon qilishaversin, oluvchini mahoratiga bog'liq. Cho'ntagida bor puliga telefon qilaversin. 1 million zakalat Chiroyli tashlaydi, qilib, 1 million zakalat 1 tashlab million qolganini. Zakalat tashlashadi, uyga yetib borsa pulini beraveradi. Baraka. 18 million kam bor akalar. Telefon qilib o'tirsin. Xo'p, endi qaranglar, ko'rdilar, endi mana. Nima Jamolda? Ha. Bo'lishdayim. Mana bu ham bo'lishdayim mana, mana. Ha, ha. Mana. Yarishdan friz bolasi. Ha, onasini ko'rib chiqdingiz. Ha. O'sha 7,5 oylik bo'ldi. Onasi hozir 6 oylik bo'g'oz. Bo'g'oz. Ko'rdingiz-ku? Enasi Sutdan qoldiryapmiz hozir. sutdan chiqaryapmiz, ha. Enasini sutdan chiqaryapmiz. Yarishdan friz. Ona bola oldik buni. Aha. Bolasi. Mana shu 7,5 oylik, undan adashmasam shunaqa. Puli 16 million so'm kami bor. Baraka toping. Yo'lida qilib beramiz. 16. O'sha yerda tug'ilgan. Onasi o'sha Yevropadan kirib kelgan. Bitta endi- Ko'rib olamiz desa, Ha. onasini o'sha qulog'idagi baldalari o'sha Yevropadan nima bosilgan. Bo'lmadi akalar. Kelib ko'ramiz. Bu mumkin bu o'sha bolasi-yu, dadasi qoralab qolgandir, boshqa Endi qolgandir. Endi otasini mana shu biz ko'rmagan. otasini ko'rmaganmiz-da endi. Otasini ko'rmagan. Ammo mana shu g'o'najan, qora g'o'najan. Kamini qilib beramiz, telefon qilishaversin. 10 6 million. 16 million. Kami bilan aytdi. Endi birini o'zingiz tushirib ayting, o'zingiz bilan indamang. 15,5 million. 15 ta bo'lmaydimi? 15 million so'm sazingiz ketdi sizga. Baraka toping. Hazilashganimi? Hazillashmas. Bor baraka. Hazilmasmi? Ha? Hazilbas. Kami bor a? Kami bor. Bo'l. Tamom. Bel yo'g'onida olaman. Ya shu jublama deydi. Narigi yo nari kattarog'imi? Qanani hech. Ovoz qo'sharkanmiz aka. Yerini qaranglar, ko'rsatdim-ku yana bir Oldi to'shini qarang. Yaxshi? Qalaysan? Yaxshi ekan. Yaxshi, barakasini ber. Chiroyli qilib. Oyoqlarini ko'rsatdim narxini. Hey, sog' bo'l. Mana qora tinig'idan. Mana juklar. O'ta go'zal ekan. Akalar, go'zal. Beli yo'g'onligini qarang mana jonivor. Yelinlarni ko'rsatdi. Arqa korsini qarang. Yelinlarini ham qarang. Ko'rsatdi yerini. Mana ko'rsatib qo'yaman hozir. Baquvvat. O, jicha bergi yo'g'onroq ekan qora ola. Aka, mana uni gumoni bor. Ha, Asl. Aslini gumoni. narigini. Buni gumoni yo'q. Yo'q, yo'q, bunisini qo'yib ketishadi. Ha, Bunisi o'zi jicha kuyib Bu yapalaq yerga yaqin o'ta katta sigir bo'ladi xudo xohlasa. E bu arzonroq bundan a yo bir xilmi? Ikkovini narxini yo'lda qilib beramiz. Jup olishsa, Ha. jup olishsa, Ha ha. yakkala olishsa 18 milliondan kami bor. Xo'p, Jup olishsa 35 million so'm kami bor. 17,5 million. 17,5 milliondan jup olishsa yana kami bor. Xayrini qilib beramiz, kamini ham qilib beramiz. Shu jup olishsa 17 dan topar olmaymizmi? Qimmatingiz endi 34,5 million so'mga telefon qilishsin. 17 million 250 mingdan. kami bor. Kami bor. Oluvchini Dastlabki mahoratiga Mani bog'liq. o'zini bo'lsa ham Samarqandga, buni o'zi bo'lsa ham Samarqandga, o'zingizni bo'yningizda. Eslatib turib, uzog'i Samarqandga. Men Samarqandga kelib kutib olaman. Yog'i o'zim olib ketaveraman. Siz Laboda kelasizmi, Damazdami, Kamazdami kelasiz. Yog'i o'zi qancha rasxod qiladi o'zini bo'ynida bo'laveradimi? Yog'i kelishsiz olib borib ham beraverasiz. Agar molimizdan 4 ta 5 ta o'sha Xorazmga sotib olyapmiz. Xorazmga sotib olsak, Xorazmgacha ham boraveradi. Buxorogachi? Buxoroga yo'q, Xorazmga. Ya, ha, Termizgachi, Termizga. Yo'q, yo'q, Termizlarda Termiz uzoq. kelishamiz. Uzoqroq. Ha? Uzoqroq. Bir aylanib kelardingiz. Uzoq kelishamiz. Bo'laveradi, barakasini bersin. 17 million 250 mingdan akalar. Ikkita Xorazmlik bolaga 2 dona mol sotdik. Ha, Keyin yana ikkita bitta bola Xorazmlik bola ikkitaga telefon qildi. ha. To'rtta bo'ldi, eshigini tagiga olib bortirib berdik. Bog'otga. Bog'otga? Bog'ot degan joyga. Ha, ha, ha. To'rtta. Misol Baraka. uchun hozir ikkitasini Buxorolik og'aynimiz uyiga so'rasa, Buxoroga ham yetkazib beramiz. Jup olishsa yetib boraveradi. Samarqandga shunda sizdan yog'i Samarqanddan ag'i o'zi to'laydi, kelishiladi ag'i ham. Kelishamiz. Yo'lida qilib beramiz. Ma injig'idan, injig'idan. Injig'idan. Stakan yoqadi. Hop, shunaqa yaqinroq. Mana shu 9 oylik bo'zak. Ko'zlarini qarang. Ko'zlarini qarang mana. Onasini yemayapti mana shu. Ha, ko'rinib turibdi o'zi qarang. Ko'zlaridan go'dakligi bilinib turibdi buni. Pastga chiqib kel. Narilardan bo'yi tenak ancha go'dak ekan. 9 oylik mana shu. Bo'zov juni endi turilyapti ekan, bo'zov juni. Arqonga tushmagan. Arqon tutamini ko'ylar, shuni bunday qalampirday qalampirday bunday bunday. Bo'yi 1.15 плюс минус shunaqa. Oilasi ham beryapti. Onasi. Nechi pul deymiz buni? Yopishtirib. Buni 16,5 million so'm. 16 million so'm. 16 million so'mga boraveradi. Qayerda 3 ta ekan. Nima dedingiz? Beshtasiga ham aytamiz. Mana shu uchalasiga. Mana shu uchalasi bir joyga. Arzon qilib berasizmi? Qiziq. Ha, bitta boqaman deb yuraydi, o'ta bori bor. Xorazmgacha olib bortirib beraman. Bepul. Bepul dastlabkasi. Gap gapmi? Gap gap. Xorazmgacha olib bortirib. Ammo aytgan narx kelishiladi. Aytgan narxdan kami bor, telefon qilish. 8 million, 10 million zakalat tashlab beradi. 10 million. 10 million zakalat. 1 milliondan 3 million zakalat tashlab bersa yetib boradi manziliga. Bo'ldi. Qolganini uyga yetib borsa, Akalar, tavsiya qilaman, uchovini olinglar. Mana shu ko'rdimda, qashib. Yo'q, iye, aytganchi. Bitta qora ola sigir bo'lsa, o'nasi bo'lsa olaman degan Namangandan kecha telefon qiluvdi adashmasam. Mana uni yelinlarni qarang. Esimdan chiqib qoldi. Yuvoshligini biladi o'zi, zoti yuvosh. 16 million dedingizmi buni? 16,5 million so'm. Men 16 ga tushirdimmi? Ha, 16 ga tushirdingiz. Kami bor. Kami bor. 17 million 250 mingdanga tushirdingiz. Kami bor, telefon qilishyapti. Bo'lmas variant. Endi aka. Bu tuqqanmi, tug'maganmi? Bu tuqqan bitta. Bitta tuqqan. Bitta tuqqan. Ha. O'roqli bo'g'oz. Ha, aniq ha? Aniq. Apparatga ko'rsatib, uzuylarigacha qildirib qo'ydik. 5 oydan keyin tug'adi. Yemog'i, ichmog'i, tanzoni sog'. Bu ham bitta tuqqan. Bu ham bitta tuqqan. Buni ham mana unisi 6 oylik bo'g'oz. Mana unisi 4 oydan o'tgan. Endi biz 4 oyga deyapmiz. Mana unisi 5 oyga olsin, bunisini 4 oyga olsin. Bular olishsin, yo'lida qilib beramiz. Yelinlarni qarang buni. Oyoqlarini ko'rsating, bu hali xunumollar emas. Bular 25 плюс минус akalar shunaqa. Qora variant. Bu ham bitta tuqqan, bu ham bitta tuqqan. Yo, bu ikkita tuqqanmi bu? Bitta tuqqan. Bu bitta tuqqan, bu ham bitta tuqqan. Bu ham bitta tuqqan xonasi. Yaxshi, barakasini bersin. Zo'r. Bu necha oylik dedingiz? Bu 6 oylik. Ha. 5 oyga olishsin. Ha. Narigisini 4,5 oy, 5 oyga borib qolibdi dedi, 4 oyga olishsin. Bo'ldi. Aniq qochgan bo'lsa bo'ldi. Uzisigacha qildirib qo'yganmiz. Bo'ldi. Uyda doktorini chaqirib turishaversin. Nechi puldan? Ko'rsatib olishaveradi. Ikkoviga jup aytaveraylikmi? 39 million so'm. Qanchadan bo'ladi? 19 million 500 mingdan. Ya. 20 million 19 million. Ya. Osonroq. 19 dan deb qo'ysak bo'lmaydimi? 19 dan deb yuboraylik, 19 dan. Ha, bo'pti deb yuboray. 19,5 million so'mdan telefon qilishaversin. Qancha bo'ladi o'shanda? 39,5 bo'ladi. 39 million so'm bo'ladi. 19 ga 19,5 bo'lyapti-da hozir. Ha? Alina 500 ming tushib beryapsiz hozir. Ikkoviga 500 mingdan tushganimizda, bo'pti, hop, 39 milliondan berilsin, 38 million jup olgan odamga bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Obunachilaringiz uchun. Ha, ha. Baraka topsin. Yo, hozir siz meni, yo, meni nimadir qilib chalg'itdingiz, aralash nimadir bo'ldi, hozir tushunmay qoldim men. Ha, devardim-u. Xullas, qadrdonlar, 19 milliondan bitta bitta olsalar ham 19 dan telefon qilib sotib yuboramiz aka. Mana unisini ko'ring. Bitta olsa ham sotib yuborasiz aka. Sotib yuboramiz. Mana bu molni qarang. Bu ham tuqqan ekan bitta. Yo'q, o'zi hali chiqib olmagan. Bu. Chiqib olmagan. Qochgan yo'q-a bu? Yo'q, bu qochishga tayyor. Qochishga tayyor. Tayyor ketibdilar. Mana. Qorola variantida. Ko'rsatma. Qani qaytarinchi bitta? Ko'rsating, oyoqlarini istagan yo'q. O'ta gazli mol. Yaxshi ko'rsatma. Kallalar qanday chiroyli degan. Endi bori shu, maqtasam osmonga chiqib ketmaydi, chiroyli mol ekanda, endi nima qilay? Rivazni ham aytib o'tiring. Bo'ylarini ayting. Rivazni 380 ga 70 ga borami? Ha, nima dedingiz? O'shanacha 400 ga bormaydi, 380 kilo atrofida. Bo'yi 1.30. Ana shunaqa 1.30 bo'yi to'ppa-to'g'ri. Qancha qo'ydi? Yo, ani ko'rsatib endi ko'rsatyapti. Endi ko'rsatamiz. U bo'g'ozda o'shunchaki. Buni yechib yuborishdi bolalar. Ha, bo'ldi. Necha pul bor? 21 million so'm telefon qilishyapti. 21 million kami bor. Anuchi, anu. Bu necha pul? Bu necha oylik bo'g'oz? To'xtatib turing, beraman. Mana shuni 2 oylik bo'g'oz. 2 oylik gumon. Ola, yo'q. Ko'rsatib qo'yib degan. Ha. Qora ola anaqa novvoslarga nima semental boshqa mollar turgan ekan. Ha. Qo'yib qo'yganman uka dedi. Aniq dedi, o'zimizga ishonchli odamdan oldim dedi. Hop. Qo'rada Ha. qochib qoldi dedi, ko'rsatib qo'ydim uka dedi. Aha. Buning 22 million so'm kami bor. Agar jup olishsa yo'lida qilib beraveramiz. 22 million buni kami bor. Ana uni 21 kami bor. Jupiga 33 bo'ladimi? 43 million bo'ladi. Ya, uzr. Ha. 43 million. Kecha asal gapingizga 29 million nimaga mol berdik. Ha. Rossiyadan turib oldilar. Ha. Birodarimiz oldilar. Baraka topsin. Bizga 13 million qancha pul tushirib berdi. Ha. Aniq esimda yo'q. 13,5 milliondan jicha ortiqroq pul tushirib berdi. Uyda dedi qolganini olasizlar dedi. Bizga 15 million 450 ming pul berish kerak. Ha. Shunga uyga borsak 5 million 450 ming pul tayinlab qo'yishdi. Ha. Degan bu qanaqa holat dedim. Desam o'zim bormadim, bag'da qoluvdim. Ha. O'g'lim, o'rtog'im kirdi-da. Ha. Kirdi, biz 19 millionga baraka qildik deb o'ylashdi, ikkita katta mol. Ha. Degan xolos dedik, qo'ni qo'shnilarni chaqirdik. Chaqirib turib, mana shu ikkala molni sizlarni qo'llaringda bo'lsa nechi pul, nechi pulga oladilaring dedik. Lekin bu 19 million, 9,5 milliondan bundan molni bermaydi. Ha. Ichi tatarroq eshitishadi, videoni boshqatdan eshitishadi degan. Ha dedi, u Rossiyadagi bola man to'g'ri aytgandim, ular bitta noto'g'ri eshitishibdi. Ha. 29 million qancha desa, ular 19 million qancha tushunishibdi. Bo'ldi. Shunaqa ham bo'lyapti. Men eshitdim, mana ikkiga bo'lib qo'ydim. Nechi pul dedim men hozir? 33 million. 33 million deb qo'ydingiz. 10 million yedirib yubordim-da. Bu molda mana uni ham boya 1.30 dan chicha ortiqroq. Shunaqa. Rangi toza. Rangi toza ekan, ko'z tegmasin. Zo'r. Zotli mollar. Barakasini bersin, zo'r. Emas. Ha. Xudo xohlasa olgan odam baraka topsin. Inshaalloh. 2 oylik hisobda bo'g'oz. Yaxshi mol bo'ladi shu. Ha, 2 oylik bo'g'oz. 22 million. Bular kurak tish chiqargan yo'q. Go'zal mana ko'rib qo'ying-da. Nima emas. Kallasini qarang, chiroyli shoxini qarang, haqiqatda. Yuzi ham go'zal. Mana qarang, shoxini. 43 million bo'lyaptimi jupi? Jupiga 43 million kami bor, telefon 41 deyolmaymizmi jupiga? 42 million so'm kami bor, telefon qilishaversin. 500 dan tushdingiz ikkovidan, ha? Ikkoviga 500 ming so'mdan tushdik. Bo'ldi akalar, endi bu o'zlaringdan. Yoqqaniga telefon qilib, xohlasalar bitta katta, bitta kichkina qilib olinglar. Xohlagandek qilib savdolashaverasizlar. Bu yo'q, endi o'zlaringdan. Tars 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 savdolashasizlar. Tiniq qilib, chiroyli qilib olib borib berish endi. Shuni qarang, mana shuni. Nizomda akani o'zidan. Yelinlarini ko'rsatib qo'ying. Xudo xohlasa ko'rsatdik. Voqealar. Sog'i kuyib turibdi mana unisi. Unisi qochmagan. Bo'ldi, bog'ladik. Akalar, Instagramimizga ham o'tinglar, Instagramimizga ham o'tib obuna bo'linglar. Qisqa va lo'nda videolarni, g'o'najinlarni, ha. Qisqa va lo'nda qilib qo'yyapmiz. Bittadan like bosib qo'yinglar Instagram. Chimyon o'zi bosasizlar Instagram. Boryapmiz. Yoqqaniga telefon qilaverasizlar. Hammasi bor. Endi hozir bitta sizga ko'rsatsin, ha. 3 boshligidan ko'rsatamiz. Savollar 3 boshligidan olgan odam puli ham o'zi bilan. Bo'ldi, suv ichib olaymi? Chanqab ketdim. Uchinchi. Nima qilamiz, qani? Savollar mana 3-chi bolasi. Ha, Qornidagi 4-chi bolasi. Ha. Bizda sutni 7-8 litr beryapti, yeyishiga qarab. Ha. 10 taga ham boryapti. Toza atalamiz tugab qoldi, anaqa barda atala ichyapti, sigirlar atala ichib turadi. Shunda 10 tagacha olib boryapti. Men 5 litr sutga beraman. 5 litr. Yemog'i, ichmog'i, tani joni sog'ligi yo'tal shukri bizdan. Bo'g'oziga aniq. Bo'g'ozligiga aniq doktoriga ko'rsatib olishaversin. Nechi pul enasini 5 o'zi? oyligi 4 oylikka beramiz. Enasini o'zi nechi pul? Yo'q, ona bola olaversin, maza qiladi. Enasini o'ziga qiziqib qoldinglar. Sakrayapti deysiz. Bu sakraveradi. Ko'rsatib Sakraveradi. Doktorini ko'rsatib olishsin. Olishini ko'rsatib beramiz. Bo'ldi, aka nechi? Uzun yetalavergan bu tayini ko'rib, hoji mana shu mana yeliniga qarab bir xilga odam aytyapti ushlab turishdi. 15 litr ham, 10 litr ham, 12 litr ham boraveramiz. Yolg'on gapirgan yaxshi bas. 5 litr sutga olsa. Baraka toping. Erta kech. Ko'rsatib beriladi. Yana bitta tarafi bor. Ha. Mana bu narsani, mana bu molni oyog'ini tayinlab sog'ishar ekan. Ha. Biz olamiz. Mana bu narsada ilib, Ha. kishovchi nimalarga men bitta reklama-da. Shuni beraverasiz. Ha, reklama. Razmeri bor ekanda uni, ha? Uni razmeri bor. Ana uni. Ha, ha. Bu narsani ana u Turkiya firmasidan olib kelishibdi. Bu sotishyapti. Bizda bu eskidan bilamiz. Bu nechi pul bu? Narxini aytinglar. Buni narxi 29 million so'm. Kami Yo'q, yo'q. 28,5. 28. 25 million to'g'ri, 23 million to'g'ri. Bo'pti degan sari 28. 28,5 million so'mga telefon qilishsin. Ha, gap Hammaga yo'q. beramiz. Baraka top, 28,5 million. Samarqandga borib kelish ham oson bas. Ha, bo'pti. Ajatda yo'qotib yuboramiz. Ajatda Yo'q, sotib misol yuboramiz. uchun. Ha, bo'ldi. Olaman desa, Xorazmga ham olib borib Bo'ldi, beramiz. Nomerlar ekranda bilan telefon qilaverasizlar, Mana akalar. hozir sog'ilish jarayonini Bo'ldi, ko'rsatib paqirdab chiqing, siz bo'zod alohida aytalinchi. Paqirdab chiqing. beramiz. Bo'zod aytalinchi, bo'zod o'zini ko'raylikchi, necha oylik bo'ldi bu? Ko'rsating. Yaxshi. Bo'zod ham yaxshi ekan, ha? Ha, Idringlar. Idri. Ha, sog'ilish jarayonini ko'rsatib beringlar. Bo'ldi, idri. Idri? Idir, idir desam. Shashilib aytaman. Mana uni taqib olguncha o'tirasiz. Ensa mana. Bo'ldi, hozir endi nima Oldiga qilamiz? Sog'. Mana shu tarafini Xohlasa bog'laydi. Temirni bunday tiqib qo'ysa bo'ldi ekanda, ha? Ha, ushlab qo'ysa bo'ldi. Ha? Temir tiqib qo'ysa bo'ldi ekan. Sog'ishdan bilmabdi, yo'qmi? Ha? Bo'ldi, to'roni ko'rsatib qo'y, bo'ladi, ha? Bo'ldi. Mana shu endi tushavering, mana shu molda. Xo'p, Ha, shu temirdan 28,5 million kam bor savdolashib olaverasizlar. Xohlasang yog'ini baylab sog'sin. Xohlasa Xohlasang mana shu shuni- temiri padarka. Ha, ana shunday sog'sin, ha. Xo'p. Xo'p, akalar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Nizom aka, nomer ayting. Ha, 50 nomerimizni aytamiz. Nari nomerimiz ko'proq ishlab ishlamay qolyapti. Ba'zi bir sabablarga ko'ra 50 881 81 15. 50 881 81 15. Yana bitta nomerimiz 90 Ha ha. 302 27 22. 302 27 22 telefon qilaverasizlar. Ortiqcha bo'rttirib, ortiqcha hop nima qilib ko'p gapirib yuborgan bo'lsak uzr so'raymiz akalar. Xato va kamchiliklar uchun ham uzr. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Olganga, sotganga Alloh taolo baraka bersin. Salomat bo'linglar. Bir-birimizni haqqimizga duoda bo'laylik, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Like bosib, ha, like bos. Podpiska bo'lishni unutishmasin. Qilgan mehnatimizni chiroyli qilib, kommentariy yozib qo'ysa ham biz xursand. Salomat bo'ling.